Qallob арендатор. Ustoz, bizani hamma qallob арендатор deb o'ylab, hech kim arenda mashina olmayapti. Shogird, bir plan bor-ku, ey usta. Ha, nechi pulga qilib berasiz bu mashinani? 1000 dollarga onaxon haydagan qilib cho'tka qilib beraman mashinani. Ha, mashinani qilaverib, qolgani bilan ishing bo'lmasin. Aytyapman, hech kim arendaga olmayapti bizadan deb. Shogird, qadimgi Rim podshog'i Yuliy Sezar nimaga 110 yoshga kirgan, bilasanmi? Nimaga, pacho arava olib sotganmi? Birovning ishiga burnini suqmagan. Rostdan, usti, onaxon haydagandek qilib beribdi-ku. Aytgan vaqtimga, aytgan kiyimimni kiyib kelasiz, o'sha gapni gapirib berasiz. Rostdan 100 dollar berasizmi? Mana beraman. Do'dirab yurmang yana. Mana aka, arendamni oxirgi puli. 5 yil deganda zo'rg'a qutuldim. Shalog'i chiqib ketdi mashinani. Ya, menga qara. Cheg'ol kiyib oldik biz senga. Pulim yo'qligidan shuni kiyib. Mayli ukam, menga qara, mana shu Matiz o'rniga ha qop qora Gentra qolmaysanmi? Katta bola bo'lib yurarding. Sizda yaxshi mashina yo'q deyishyapti. Kechirasiz. Siz faqat toza mashina olib qolarkansiz deb eshituvdim. Men o'zi hamshiraman. Bu mashinani faqat uyga, uydan shifoxonaga haydaganman. Shuni o'zingiz sotib ola qoling. Manga ishonmasang, mana hamshirani mashinasini olib beraman. Matizingni shundan shapka olib qolaman deb 500 dollardan yana 5 yil to'lab berasan. Olaman, katta bo'lib olib beraman. Faqat akam Rossiyadan pul yuborishlar kerak. Ha, buni yo'li osonku. Hozir yangi ilova chiqqan. Anjir Pay degan. Rossiyadan turib O'zbekistonga Uzcard, Humo, Visa kartalariga pul o'tkazsang bo'ladi. Yanachi pul naqd ko'rinishda yuborsang ham bo'ladi. Yo'q, ey. Anjir Pay ilovasini Play Marketdan yuklab olsangiz, 400 rubl bonusi bor. Akamga deychi. Katta bola bo'ldim. Bo'lding, bo'lding. Ustoz, mabodo urilganligini bilib qolsa nima bo'ladi? Bilib qolsa ham biza javob bermaymiz. Va kim javob beradi? Ana, hamshira qiz javob beradi. Выстрел из шести базук. Bang.